Erkek işçi Qo'qonliklar mushukda erkek ishchi 5-6 ta bo'lib turib bitta chiqmaydi. Men o'zim sendan necha yosh kichkinaman. Qilgan ishing to'g'rimi? Sen piar uchun qo'yasan shu narsani. Piar uchun hammasini oldida tashlaganda qo'y unaqa. Nima turibmiz? Gaplashadimi? Bu narsa kerak. Tashab qo'yish to'g'rimi hozir? Endi men kichkinaman undan. Bu haqida yomon gapirganing bor edi. O'shaning uchun sen distansiya qilish kerak. Yomon gapirganim yo'qmi? Chiroyli uchun turdim. Men xalq oldida aytsam bo'lardi. Videoni yoqib tursa men. Sani mashinangga kelsan bir o'zing kela olasanmi? Bir o'zing. Bitti. Bitti. Bitti.